Epstein fayllari haqida juda ko'pchilik eshitdi, ammo bilmaganlar uchun bu AQShda jinsiy jinoyatlar uchun sudlangan moliyachi Jeffrey Epstein bilan bog'liq rasmiy tergov hujjatlari to'plami bo'lib, unda sud materiallari, guvohlarning ko'rsatmalari va elektron yozishmalar qayd etilgan hujjatdir. Bu hujjatlar Epstein voyaga yetmagan qizlardan foydalangan keng tarmoqni qanday yuritgani va kimlar bilan aloqada bo'lgani haqida tasavvur beradi. Epsteinning eng bahsli joylaridan biri uning Karib dengizidagi shaxsiy oroli bo'lib, u yerga boy va mashhur mehmonlar tez-tez kelgani aytiladi. E'lon qilingan yangi arxiv 3 million sahifali matn, 180 mingdan ortiq fotosurat va 2000 ta videodan iborat. Bugun biz Epstein fayllaridagi taniqli odamlar haqida gapirib bermoqchimiz. Hammaga mashhur Habbatus Sauda brendidan Assa Premium mahsuloti, haqiqiy tabiiy asal va qora sidananing mukammal uyg'unligi, prostata muammolari, jinsiy zaiflik va bepushtlikni oldini olishga tezkor yordam beradi. Ta'siri dastlabki kunlardanoq sezila boshlaydi. Bizning maqsadimiz sog'lom hayotga tabiiylik bilan erishish. Buyurtma uchun quyidagi raqamlar orqali bog'lanishingiz mumkin. Britaniya sobiq shahzodasi Andrew hujjatlarda eng ko'p tilga olingan shaxslardan biri sifatida paydo bo'ldi. U Epstein bilan uzoq yillik do'stligi sabab allaqachon jamoatchilik bosimi ostida edi. Arxivlarda u bilan bog'liq yuzlab yozishmalar, taklifnomalar va uchrashuvlarga oid ma'lumotlar borligi aytiladi. Andrewning o'zi barcha noqonuniy ayblovlarni rad etadi. Biroq uning nomi Epstein ishida doimiy ravishda paydo bo'lib kelgani sabab bu masala hanuz siyosiy va ijtimoiy bahs markazida turibdi. Tesla va SpaceX rahbari Musk ham hujjatlarda tilga olingan. Elektron xatlarda Musk va Epstein o'rtasida orolga takliflar va ziyofatlar haqidagi yozishmalar bo'lgani qayd etilgan. Muskning o'zi bu yozishmalar noto'g'ri talqin qilinishi mumkinligini aytib, Epstein bilan aloqalar jinoyat bilan bog'liq emasligini ta'kidlagan. U aksincha haqiqiy jinoyatchilar javobgarlikka tortilishi kerakligini yozgan. Microsoft asoschisi Bill Gatesga oid hujjatlar esa faylning eng bahsli qismlaridan biri hisoblanadi. Epstein tomonidan yozilgan xatlarda Gates haqida jiddiy iddaolar keltiriladi. Xatlarning birida Gates rus qizlar bilan aloqada infeksiya yuqtirib olgani ham yoziladi. Ammo Gatesning vakillari bu hujjatlar mutlaqo yolg'on va obro'ga putur yetkazishga urinishlar deb ataydi. Ularning ta'kidlashicha, hujjatlar faqat Epsteinning Gates bilan yaqin aloqalarni saqlab qola olmaganidan ranjib yozadi. Amerika prezidenti Donald Trump arxivlarda minglab marta tilga olingani xabar qilinadi. Biroq bu eslatmalarning katta qismi yangilik almashish, siyosiy izohlar va shaxsiy suhbatlardan iborat bo'lib, bevosita jinoyatga aloqadorlikni ko'rsatmaydi. Trump Epstein bilan aloqani 2000-yillar boshida uzganini aytadi va uning jinoyatlaridan xabari bo'lganini rad etadi. Sobiq prezident Bill Clinton ham hujjatlarda paydo bo'lgan. U Epstein bilan 2000-yillardan oldin aloqada bo'lgan. Ayrim safarlarda esa uning samolyotidan foydalangan. Clinton vakillari barcha aloqalar Epsteinning birinchi jinoiy ayblovlaridan keyin to'xtatilganini aytadi. Muhim tarafi shundaki, Epstein qurbonlaridan hech biri Clintonni jinoyatda bevosita ayblamagan. Google asoschilaridan biri Sergey Brin ham Epstein bilan uchrashuv rejalari bo'lgan yozishmalarda tilga olingan. Biroq bu uchrashuvlar Epstein jamoatchilik oldida fosh bo'lishidan ancha oldingi davrga to'g'ri keladi. Amerika Qo'shma Shtatlari savdo vaziri Говард Lyutnik esa oilasi bilan Epstein oroliga tashrif buyurgani haqida yozishmalarda ko'rinadi. Lekin u ham barcha aloqalar 10 yil avval uzilganini aytadi. Virgin Group asoschilaridan biri Richard Branson ham Epstein bilan yozishmalar olib borgan shaxslar qatorida tilga olinadi. Uning kompaniyasi bu aloqalar faqat biznes yoki ijtimoiy tadbirlar doirasida bo'lganini aytadi. Branson jamoasi Epstein haqidagi og'ir ayblovlar oshkor bo'lgach, barcha aloqalarni uzganini ta'kidlaydi. Epstein faylidagi juda ko'plab ma'lumotlar hali tarqalib ulgurmadi. Unda yana ko'plab mashhur insonlarning ismi keltirilgan bo'lishi mumkin.